Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Original kamera so'raganlarga, garantiyasi bormi bu kameralar deyayotganlarga mana bitta ko'zli, 360 ga aylanuvchi Hikvision original kamerani tavsiya etaman, do'stlar. Buni 1 yil servis garantiyasi bor. 360 ga aylanadi. Odam o'tganda ham birga borib kelib yuraveradi bu tagidagisi. Megapikseli ham zo'r, качественный oladi, bitta antenasi bor, Wi-Fi orqali ishlaydi. Komplektida bitta zaryadchi chiqadi. Plyus 64 talik original chip qo'shib beraman, do'stlar. O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepulga yetkazib beraman. Xitoyda bo'lasizlarmi, Yevropada, farqi yo'q, Polshada bo'lasizlarmi, telefonlarga установка qilib, ishlatib, tekshirib ko'rib beraman, akalar. Yoqsa olasizlar, uylarga berib yuboramiz. Mayli, bonusiga sizlarga bitta Wi-Fi kabelini ham 15 metr qo'shib beraman. Narxi 1 million so'm. 64 talik chip, доставка bepul, 15 metr original quyoshga chidamli Wi-Fi kabelini ham qo'shib beraman, do'stlar. Bitta aloqaga chiqib qo'yamiz. Kimga shunaqa kameralar kerak bo'lsa, bemalol uylaringni 24 7 ko'rib o'tiraverasizlar, do'stlar. Aloqaga chiqib yuboramiz.